Voy. Nima qilyapsan? Ey, menga qara, nima qilding mashinani? Uzr aka, mehmon edim. Ey, menga qaragin, oldin mashina haydashni o'rganib, keyin kelgin shaharga, tushundingmi? Nima bo'ldi endi? Uzr aka, birinchi marta kelishim edi shaharga. Senga qishloq emas, xohlaganingcha haydab tashlayveradigan. Uzr aka. Chalib qolma. Pishirib ye uzringni. Shaharda mashina haydashni o'rganlaring oldi. Uzr, kech bo'lganini bezovta qildim. Ustamidingiz aka? Ha, men trassada mashina buzilib qoldi aka. Yo, aka, ertani kutolmaymiz. Toshkentdan edi, mehmon edi u aka. Iltimos, sizni nomeringizni berishuvdi hozir bolalar. Bu senga qishloq emas, xohlaganingcha haydab tashlayveradigan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi aka? Ey, kelayotganda o'chib qoldi o'zidan o'zi. Keling aka. O'ringa o'tiring aka. Ha, Baraka toping aka, mandan nima xizmat? yo'q aka. Xizmat yo'q. Bizda shaharlik, qishloqlik degan gap yo'q aka. Mehmon otangdek ulug' deyishgan. Hammamiz bitta yurt farzandlarimiz. Uzr aka, o'sha kuni mandan o'tdi, ozgina qizishib ketdim. Rozi bo'lasiz. O'zi aslida bu dunyoga hammamiz mehmonmiz aka. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon.